Kuchli mo'min kuchsiz mo'mindan yaxshiroq. Islom inson hayotini faqat ruhiy, ma'naviy kamolatiga e'tibor beribgina qolmay, ayni vaqtda uning jismoniy jihatlarini ham qamrab olgan. Musulmon faylasuflar ruhiy va moddiy hayotni xuddi narvonning ikki poyasiga o'xshatishadi. Ya'ni ikki taraf barobar teng bo'lishiga e'tibor bermoqlik lozimligini uqtiriladi. Insonning e'tiqodi kuchlik, mustahkam bo'lishi bilan birga badani, jismi ham sog', chiniqqan, har qanday mashaqqatlarga dosh bera oladigan bo'lmog'i lozim. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom kuchli mo'min kishi Alloh huzurida kuchsiz mo'mindan yaxshiroq va mahbubroqdir deganlar. Bu hadis sharifdan kuchli chiniqqan bo'lishni na qadar afzalligini tushunib olamiz. Hozirgina eslab o'tgan hadislarimizda ta'kidlanganidek, kuchli mo'min kishi Alloh huzurida mahbub bo'lsa, bunday fazilatga ega bo'lish har bir mo'min uchun zarur. Basharda jismoniy musobaqa kishilarining kuchli chidamli bo'lishi yo'lida tashkil etilsa ma'qul. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom o'z ayollari Oyisha onamiz bilan yugurish bo'yicha musobaqa qilganlarida ortda qolganlar. Keyinroq Oyisha onamiz bir muncha to'lishibroq qolganlarida yana bir musobaqalashganlarida payg'ambarimiz o'zib ketganlar va shunda avvalgisi bilan bir-bir bo'ldi deganlar. Shuningdek, yosh bolalarning yugurish bo'yicha foydasini o'zlari uyushtirganlari haqida rivoyatlar bor. Bundan tashqari muhim topshiriqlarni bajarishni ixtiyor qilgan yosh sahobalarni avval kurashtirib ko'rib, kim g'olib chiqsa o'shanga sharafli yumushni topshirganlar. Ozodalik salomatlikning asosiy shartlaridan biri ekanligi barchaga yaxshi ayon. Payg'ambar alayhissalom poklik iymondandir deganlar. Ya'ni ozodalik iymonning bir bo'lagi, belgisi. Bu juda ulug' gap. Shu mazmundagi oyat, hadislar ko'p. Islom kishilarni ommaviy ozodalikka chaqiradi. Kishining badani, kiyimi, turgan, o'tirgan joyi va hokazo o'ziga tegishli narsalarning barchasi ozoda bo'lmog'i kerak. Tahorat barcha ibodatlardan avval farz qilingan. Yuvinish ham xuddi shunday. Yeb ichmoq inson salomatligining eng asosiy omillaridan biri ekanligini endilikda hamma bir ovozdan ta'kidlamoqda. Islom avvalo insonning taomi halol bo'lishini uqtiradi. Odamning sog'lig'iga zarar keltiruvchi barcha taomlar bizning dinimizda harom qilingan. Muhimi halol taomlarni ham iste'mol qilishda ajoyib odob, axloq va ko'rsatmalar borki, ular sog'liq uchun nihoyatda zarur. Qur'oni Karimda kulu vashrabu va la tusrifu degan, ya'ni yenglar, ichinglar va isrof qilmanglar degan oyat bor. Ya'ni keragidan ortig'ini yemanglar degani bu. Ushbu oyatni eshitgan bir yahudiy olim butun boshlik tib ilmi sizlarning kitobingizni yarim oyatiga joylashtirilgan ekan deganida. Dar haqiqat tejamli, me'yorida to'g'ri ovqatlanish sog'liqning asosiy garovlaridan ekanligini hozirda turli soha olimlari takror ta'kidlamoqdalar. Islomlarga ovqatlanish odoblari bu talabning barchasiga javob beribgina qolmay, ulardan ustun ham turadi. Afsuski, ko'pchilik bunday odoblardan yo bexabar yoki xabardor bo'lsa-da, ularga yetarli rioya qilmaydi. Bir so'z bilan aytganda, islom sog'liq uchun zarar nimaiki bo'lsa, musulmonlar uchun man qilgan. Islom ta'limotlarida bir ajoyib qoida bor. Nima bilan vojib joriy bo'lsa, o'sha narsa ham vojibdir. Kishining sog'ligi uchun qayg'urishi ham shu masalalar qatorida. Boshqacha aytadigan bo'lsak, musulmon odam sog'ligi uchun hamma narsalarni qilmog'i lozim. Jismoniy tarbiya ana shunday zaruriy narsalardan hisoblanadi.
Nafaqat namozda, balki barcha islomiy ibodatlarda jismoniy harakat bor. Umuman, islom harakat dinidir. Boshqa dinlarda qimirlamay turib yoki o'tirib maxsus duolar o'qish bilan ibodat qilinsa, islomda o'qish bilan birga harakat ham zarur. Hajni oladigan bo'lsak, avvalidan oxirigacha jismoniy harakatdan iborat. Uydan niyat qilib chiqib, Makka-i Mukarramaga borish, Ka'bani 7 marta aylanib tavob qilish, Safo va Marva tepaliklari orasida 7 marta borib kelib sa'y qilish va hokazolar jismoniy chiniqqon bo'lishni taqozo qiladi. Moli dunyosi ko'p musulmonlar zakotni ham haqdor kishilarni qidirib topib, o'zlari olib borib berishga harakat qiladilar. Albatta, ibodat jismoniy maqsadda qilinmaydi. Ibodatning mag'zi ruhiy holatdadir. Ammo aynan shu ruhiy holatdagi ibodatlar Allohning inoyati ila ruhimizga ham, jismimizga ham foyda beradigan qilib buyurilgan. Roza tutgan kishi ertalab turib, saharlik qilmog'i, boshqa harakatlari, kechasi esa odatdagidan tashqari yana qo'shimcha 20 rakat namoz o'qishi, bularning bari harakat, jismoniy tarbiyadan iborat. Roza jismoniy quvvatga foyda beradi. Bu haqida musulmon bo'lmagan doiralarda ko'proq gap bo'lmoqda. Ochlik bilan davolash uslublari va shifoxonalar ko'paytirilmoqda. Uzoqqa borishning hojati yo'q. Bir necha yil muqaddam professor Nikolayevning Oddiy haqiqatlar deb nomlangan kitobi o'zbek tilida chop etildi. Unda sog'liq uchun och nahor yurish sarlohali bob bor. O'sha bobda ko'p foydali ma'lumotlar keltirilgan. Biz uchun e'tiborli joyi, o'z sog'ligi uchun qayg'urgan har bir kishi yiliga 28-32 kun ixtiyoriy ravishda och qolishi zarurligi ta'kidlangan. Roza tutib, ko'p yillik kasallaridan forig' bo'lgan kishilarning e'tiroflarini ko'p eshitganmiz.